Toshkent City'de joylashgan masjid. Yaqinlashib kelganingizda sizni shumbola kutib oladi. Bunda ham qandaydir ramziy ma'no bor albatta. Chunki Toshkent City qurilishidan oldin bu yerlar eski shahar hududi bo'lgan. Eslayman, 2011-yilda men shu hududga juda ham yaqin bo'lgan Xalqlar do'stligi metro stansiyasini shundoqqina yonida bo'lgan yozuvchilar uyushmasi va unda joylashgan Sharqiy jurnaliga ishga kirganman. Va ana shu paytlarda bu hudud faqat eski uylar joylashgan edi. O'sha sinch uylar, guvaladan qilingan uylar, loy suvoq bo'lgan va tomi loydan iborat uylar bordi. Hattoki aniq eslayman, tomi loyli uylar bo'lardi. Chunki o'sha paytda mana shu masjid, hozir bu endi o'rnida qurilgan masjid o'rnida, o'sha vaqtda juma kunlari jumaga mana shu masjidga kelardik. Ishxonamizdagi bir nechta hamkasblar bilan mahalla oralab kelardik va yo'lda ana shu uylarni ko'rardik. U paytlar endi 2006-yil Toshkentga kelgan bo'lsam, hatto viloyatning eng chekka hududlarida ham ana shunday uylar qolmagandi vodiyda, lekin Toshkentning qoq markazida ana shunday uylarni borligini ko'rib juda ham hayratga tushgandim. Chunki juda ham uzoq muddat sinovda turganligi uchun odamlar uylarini qaytadan qurgisi kelmagan, baribir bu uylarni buzib yuboradi degan o'y bilan yashab kelgan va ana shu o'y bilan salkam 100 yil davomida yashalgan. Xullas, biz uchun qadrdon masjid. Hozir bu yerda jamoat namozlari yoki juma namozlari o'qilmaydi, jome masjid emas. Shunchaki o'sha ramziy ma'noda ana shu eski masjid hududiga Toshkent City qurilganda masjid binosi qurilgan. Mana Orifjon Boy masjidi 19-chi asr deb yozilibdi. Bu yerda hozir Abri Bahor san'at markazi o'zi aslida faoliyat yuritadi. Lekin negadir u yerga 1915-yil deb yozilibdi. Bu yerda 19-chi asr deb yozilgan. Hozir ham namozxonlar uchun sharoit qilib qo'yilgan. Namoz o'qish mumkin. Mana ichidan kelsa bu yerda shunaqa mana joy mavjud. Namoz o'qish uchun sharoit qilib qo'yilgani baribir kishini xursand qiladi. Endi baribir masjidda namoz o'qigan hisobiga o'tadi-da. Ne buyuk ulamolar, Alloh suyukli bandalari namoz o'qigan joylar baribir. Xullas, bu xursand qiladi odamni. Mana shunday katta bir parkda haligacha masjid ishlab turibdi va mana shu masjid saqlanib qolgan. Xo'p, bolalar bilan kelganman. Bolalarga mana shu kichkina attraksionlarda o'ynab turinglar, masjidga borib kelaman deb ketgandim. Endi ularni izlab topish kerak. Bolalar, qalaysizlar? Endi ketdikmi uyga? Ketamiz. Ketamiz. Hayır.